Hurmatli talabalar, bugungi mavzuyimiz birinchi va ikkinchi signal sistemalari mavzusiga bag'ishlangan. Bunda biz sizlar bilan quyidagi savollarni ko'rib chiqamiz. Signal sistemasi haqida tushuncha, birinchi va ikkinchi signal sistemalarining o'zaro hamkorligi, birinchi va ikkinchi signal sistemalarining shakllanish bosqichlari hamda ikkinchi signal sistemasidagi buzilishlar. Signal sistemasi tushunchasini birinchi bo'lib Rus olimi Ivan Petrovich Pavlov odam va hayvonlarning oliy asab faoliyatini farqlash uchun kiritgan. Uning fikricha, signal sistemasi organizmning atrof muhit bilan shartli reflektor aloqalarining yig'indisi bo'lib, u keyinchalik oliy asab faoliyatini shakllanishi uchun asos bo'lib xizmat qiladi. Hosil bo'lish vaqtiga ko'ra, birinchi va ikkinchi signal sistemalari farqlanadi. Ma'lumki, atrof muhit omillari va hodisalar organizmdagi retseptorlarga ta'sir qiladi va buning natijasida asab tizimiga signallar keladi. Ana shu jarayon hisobiga organizm atrof muhit bilan o'zaro aloqa qiladi. Pavlov signalning bu turini birinchi signal tizimi deb nomlagan. Demak, signal sistemasida katta yarim sharlar bo'shlig'iga qo'zg'alishni uzatadigan sezgi a'zolari katta rol o'ynaydi. Bular hid bilish, ta'm bilish, taktil, eshitish, ko'rish sezgi a'zolari. Ular ta'sirida reflekslar hosil bo'ladi. Birinchi signal sistemasi odamlarga ham, hayvonlarga ham xosdir. Ular birinchi signal sistemasining faoliyati natijasida nerv impulslarini analiz va sintez qiladi. Odamlardagi oddiy hayotda u faqat hayotning birinchi 6 oyida mustaqil holatda ishlaydi. Hayvonot dunyosida birinchi signal sistemasi atrof muhitning holati to'g'risida ma'lumot beradigan yagona kanal hisoblanadi. Tashqi dunyoning turli xil obyektlari, ularning fizikaviy va kimyoviy xususiyatlari, masalan, tovush, rang, shakl, kimyoviy tarkib va boshqalar shartli signallar bo'ladi. Organizmni keyin paydo bo'ladigan hodisalar to'g'risida ogohlantiradi va shu bilan moslashuvchi reaksiyalarni keltirib chiqaradi. Masalan, oyoq tovushlari eshitilganda yoki yirtqichning hidi kelganda mudrab yotgan o'txo'r hayvonlar qochish bilan o'zini himoya qiladi. Chunki bu ta'sirlovchilar xavf to'g'risida signal beradi. Birinchi signal sistemasi shartli reflekslarning xarakterli belgilari nimalardan iborat? Bu birinchidan signalning konkret ekanligi, ya'ni atrofdagi voqelikning u yoki bu hodisasi konkret signal rolini o'ynaydi. Keyingisi shartsiz qo'zg'atuvchi bilan mustahkamlash. Bu ovqatlanish, mudofaa, jinsiy. Va keyingi bosqichimizda erishilgan moslashuvning biologik tabiati. Demak, birinchi signal sistemasi yordamida u muhitga yaxshi joylashib olgandan keyin yaxshi ovqatlanishni o'rganadi, yaxshi muhofazalanishni o'rganadi hamda ko'payishini amalga oshiradi. Odam organizmi ijtimoiy rivojlanish jarayonida prinsipial jihatdan yangi signal sistemasiga ega bo'ladi va rivojlanishning yuqori cho'qqisiga chiqadi. Bu signal sistemasi so'z va nutq yordamida atrofdagi voqelik to'g'risida umumiy tasavvurni shakllanishini ta'minlab beradi. Demak, ikkinchi signal sistemasi insonga xos bo'lgan so'z, nutqdir. Nutq markaziy asab tizimining oliy funksiyasi bo'lib, aqliy faoliyatning muhim mexanizmi, odamlarning muloqot qilish shaklidir. Ikkinchi signal sistemasining faoliyati so'zlash shartli reflekslarda namoyon bo'ladi. Bunda ko'rinadigan, talaffuz qilinadigan, eshitiladigan, his qilinadigan so'zlar shartli taassurotchi, muhitning aniq bir taassurotchilari haqidagi signal, ya'ni signallarning signali bo'lib hisoblanadi. Ikkinchi signal sistemasi hisoblangan nutqning vazifalari nimalardan iborat? Nutqning vazifalari asosan o'zaro munosabatda va fikrlashda namoyon bo'ladi. O'zaro munosabatda bu kommunikatsiya, ya'ni bir-biriga ma'lumotlarni uzatish. So'zlar orqali ma'lumotlarni uzatish. Ikkinchisi bu ekspressiya, ya'ni ta'sirchanlik.
hissiy holatni odamga uzatish. Masalan, biz o'zimizni yaxshi kayfiyatimizni sherigimizga ham uzata olamiz. Yoki o'zimizni xafagarchiligimizni ham so'zlash orqali, nutq orqali, demak, sherigimizga yetkazib bera olamiz. Ikkinchi vazifalari fikrlashda namoyon bo'ladi dedik. Bu signalizatsiya. Signalizatsiyada so'z orqali predmetlar, harakatlar ifodalanadi. Ya'ni biz so'z bilan predmet haqida tushuncha beramiz. Va umumlashtirish. Umumlashtirishda bu etilgan so'zlarni umumlashtiradi va abstrakt fikrlashga o'tadi. Masalan, har bir necha xil hayvonlarni nomini aytganimizda buni umumlashtirib bitta hayvon deb nomlash mumkin bo'ladi. Bosh miyada nutqa daxildor sohalarining joylashgan o'rni bilan tanishamiz. Ikkinchi signal sistemasi reflekslarni hosil bo'lishida peshona sohasi va nutqning markazlari qatnashadi. Bular Broca markazi, Wernicke markazi va assosiativ markazdir. Aslida nutq jarayoni aylanma jarayon bo'lib, uni miyadagi hozirgi etgan 3 ta markazimiz hosil qiladi. Broca markazi nutq muskullarini boshqarib, so'zlarni chiqaradi. Masalan, men gapiraman. Wernicke markazi o'zining va boshqalarning nutqini farqlaydi. Nutqning eshitish markazi. Albatta, biz eshitish orqali nutqni farqlay olamiz. Hamda assotsiativ markaz iboralar va gaplarni tuzadi. İkinci signal sistemasining xususiyatlari nimadan iborat? Bu demak, hozirgi ko'rib chiqqan ma'ruzamizdan ma'lum bo'ladiki, bu faqatgina odamga xos. İkincisi, shartli reflekslarning birinchi signal sistemasi negizida nutq faoliyatining asosida hosil bo'lishi. Axborotning belgilar ko'rinishida idrok qilinishini ta'minlanishidir. Bu belgilarimiz so'zlar, formulalar, imo ishoralar orqali ham biz idrok qilishni ta'minlay olamiz. Demak, yana hozirgi aytganimiz, nutq reflekslarini hosil bo'lishda peshona sohasi qatnashadi hamda odamning abstrakt tafakkurini ta'minlaydi. Birinchi va ikkinchi signal sistemalari albatta o'zaro hamkorlikda ishlaydi. Bular biri ikkinchisidan ayrı holda ishlamaydi. İkkala sistema o'rtasidagi o'zaro bog'liqlik ular o'rtasidagi nerv jarayonlari irradiatsiyasining qaysi birini tanlanishida namoyon bo'ladi. Bu ikkita katta yarim sharlar bo'shlog'idagi sensor sohalar o'rtasidagi aloqalar borligi bilan xarakterlanadi. Ma'lumki, sensor sohalar stimullar va nerv strukturalarini qabul qiladi. Bundan tashqari, signal sistemalari o'rtasida tormozlanishning irradiatsiyasi ham mavjud. Masalan, so'z signallari birinchi signal sistemasining qo'zg'atuvchilarini umumlashtiradi. Masalan, stol so'zi bitta stolni emas, balki rangi, kattaligi, shakli va shu kabi belgilari bilan farqlanadigan boshqa stollar haqida ham signal beradi. Bunda odam predmet haqida fikrlashdan abstrakt fikrlashga o'tadi. Stol so'zini aniq bir stolni bildirishi uchun mana bu stol deyishimiz kerak. Signal sistemasining shakllanish bosqichlari to'g'risida. Signal sistemasini shakllanish bosqichlari bu avvalambor hayotning birinchi oyida bolada birinchi signal sistemasi darajasida turli shartli reflekslarni amalga oshira boshlaydi. Ya'ni birinchi signal sistemasi deganimizda boyagi sezgi a'zolari darajasida. Hayotining ikkinchi yarmiga kelib gapirganda, ya'ni unga so'z bilan ta'sir etganda, bevosita vegetativ va somatik javob reaksiyalari paydo bo'ladi. Keyingi bosqichimizda bevosita ta'sirlovchiga so'z bilan javob beradi. Bu 2 yoshidan boshlab yuzaga chiqadi. Keyin shartli reflekslar hosil bo'ladi. Va nihoyat bola gapga gap bilan javob beradi. Ya'ni bola gapni tushunadi va javob berishni boshlaydi. Endi ana shu ikkinchi signal sistemasidagi buzilishlar to'g'risida ham to'xtalib o'tamiz. Bunday buzilishlarga quyidagilar kiradi: agnoziya, afaziya, agrafiya hamda amneziya.
Agnoziya bu so'zlarni tanish qobiliyatini yo'qolishi, ya'ni so'zlarni tanimaslik. U ko'rish va eshitish agnoziyasiga bo'linadi. Ko'rish agnoziyasi bosh miyaning ensa sohasi, eshitish agnoziyasi esa chakka sohasining shikastlanishi natijasida ro'y beradi. Demak, agnoziya bosh miya kasalligi bo'lib, bunda bemor sezgi a'zolari va nervlar me'yorida ishlayotgan bo'lsa ham, o'zining hislarini to'g'ri ifodalay olmaydi. Bu kasallik bosh miyaning tepa sohasining assotsiativ zonalarda ro'y beradigan buzilish bilan bog'liq. Eshitish agnoziyasida bemor normal eshitadi, lekin eshitgan so'zlarini to'g'ri ifodalay olmaydi. Bundan tashqari taktil agnoziya ham bor. Qo'l barmoqlari normal sezsa ham, bemor narsani paypaslaganda uni shaklini aytib bera olmaydi. Demak, boya ko'rish agnoziyasida esa odam normal ko'rsa ham yozilgan matnni tushunmaydi. Afaziya bu nutqning buzilishi. Bunda odam umuman gapira olmaydi yoki uning so'zining ma'nosi buziladi va uni tushunib bo'lmaydi. Afaziya uni qaylarda bosh miya chap yarim sharining kasalliklari bilan bog'liq. Ko'pincha bu o'qish va yozishdagi qiyinchiliklar bilan birga kechadi. Keyingi buzilish agrafiya. Barmoqlar harakatining kuchi va koordinatsiyasi saqlangan bo'lsa ham, uning yozish qobiliyatini yo'qolishi. Bu bosh miyaning tepa qismidagi kasalliklarga bog'liq. Ameziya so'zlarni esdan chiqarish. Jismoniy jarohat olganda, ayrim dori vositalarini qabul qilganda yoki ruhiy jarohatlanganda xotirani qisman yoki butunlay yo'qolish. Ameziyaning ikkita turi bor. Anterograd ameziya hamda retrograd ameziya. Anterograd ameziyada jarohatdan keyingi hodisalarni eslay olmaydi. Retrograd ameziyada jarohatdan oldingi ameziyalarni eslay olmaslik. Ba'zida ikkalasi ham kuzatilishi mumkin, ya'ni kuchli jarohatlar natijasida. Bugungi rejalashtirilgan savollarimizni ko'rib chiqdik. E'tiboringiz uchun rahmat.